الصلاة والسلام على Öl dedi. Xandan. Men ölüdigan günümni tanlay almayman deb o'ylaydim. Baldurroq bilsam edim, bugundan burun o'limni bo'ylaydim. Egiz binalarning ichidagi ochliqning g'ulashlari, qop-quruq ichimni to'ydirgan isyonning suylashlari, qop-qora kechada dadining yostiqini ho'l qilgan och va kasal bolaning o'limni kuylashlari o'l dedi menga. Yiroq-yiroqdan keldi qabrining to'g'lashlari. Tushimda chiroyli kepanning salom yo'llashlari. Qiynilib ölüşnün qo'shiq qetib bozlashlari. Kichikkina qizchaqning lavlaridagi oxirgi nonning ta'mlik o'ylashlari. O'l dedi menga. Bolasini uzatgan onaning sig'inishini ilib ketdi ochliqning o'qida. Biri burda hornan turib qoldi, turmidagi o'g'ilning bo'g'izida. Can talışını ögendi bobaq anasının qo'rsiqida. O'chira tuturib dahshatning turlari har kun har bosog'ida o'l dedi menga. Yuragimni yavatdi ochliq. Ko'z yoshlarimni ichivatdi ussuzlik. Jigirimni ziqqa o'tkizdi chorisizlik. Men bugun yashamayman bundaq dunyoda dedim. Öl dedi dünya, öl dedi bana, öl dedi bana. Ya Seyyidina, ya Seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillah.